55 kvadrat metrga tushgan studiya dizayndagi xonadonimizda 100% g'ishtli domimizda bu yog'imizda mehmonxona sifatida qoldirilgan. Mehki zonasi kattagina televizorlari bilan chiroyli qilib joylashtirib qo'yishgan ekan. Xo'p, bu yog'imizda podyezdga chiqish asosiy eshigimizda kirishimiz bilan prixojniy shkaflari tayyor o'rnatib ketilgan. Xo'p, 7 qavatli binoning 4-qavatida joylashgan xonadonimizda mana bu yoqda общий sanuzelni ko'rishingiz mumkin. Kengina, hamma sharoiti bilan, mebel texnikalari bilan tayyor holatda turibdi. Mana bu joyda esa oshxonamizda ayollarimiz yoqtiradagandek qilib chiroyli qilib kuxniy mebellarni o'rnatib qo'yishgan ekan. Stiralkalarigacha tayyor. Duh kontur orqali isitiladi. Mana bu joyda bemalol stol zona qilib qo'yishgan, ovqatlanib o'tirsanglar bo'ladi va bu oshxona orqali o'zining навесной balkoni ham mavjud ekan. Xo'p, nastroykamiz devori juda ham chiroyli. Mana bu yoqda esa master spalni joylashgan, oppoqqina qilib shkaflarni o'rnatib qo'yishgan. Bu yoqda trimolarimiz va mehki duh spalnini ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan. Xonadonimizda 7 qavatli binoning 4-qavatida joylashgan, Chilonzor 17-kvartal, zamin qurilish tomonidan qurilgan Grand Park turar joy majmuasi. 95 ming $. So'ralyapti. Kelishadigan joylari bor. Opsiyonida nomer qoldiraman. Batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.